Nima yomon narsa bu? Cho'p mahsuloti yo'q. Bu nima shunda? Bu shu pizzani o'stirib haydash uchun. Bir minusi bor, mototsiklni aytib o'ting. Shu buni olgandan keyin tamomdan ustingiz qizlardan o'tish. Вообще ba'zi. Maudida bu 400 kubalik injektor motor ovozini eshiting. Voy voy voy. Monomayatnik bo'ldi, qaranglar. Bir dona bondan chiqqan, bon tarafi monomayatnik bo'ldi. 400 kuba injektor motor. Rangi ham zo'r, sotganda ham yaxshi. Ham bahasi ham arzon. Buni tozasi 39 million. A bizada bo'lsa 31 million. Yana eng qiziqli yeri kredit ham chiqarib beramiz. Kreditda bir dona pasport ham chiqadi yoki ishonchdan ham chiqarsa bo'ladi. Xorazm bilan Qoraqalpoqqa chiqadi. Agar boshqa viloyatlardan bo'lsangiz, доставка etib beramiz, lekin naqdda bo'ladi. 31 million so'm. Buni sotganda ham yaxshi, og'onda haydaganda ham yaxshi. Buni ko'rgan qizlar to'g'ri ish qilib bilasizlar. Kompot bo'ladi. Kompot bo'lib qoladi. Motori yaxshi, yurgani 2,5 ming kilometr yurib turibdi, ham электронный tablo bo'ladi, qaranglar. Электронный tablo bilan jihozlangan, ABS sistemli tormozlar bor. Xullas, yo'q vajni o'zi yo'q. Bir siz kamiz bunga. Bo'ldi. Shunda o'tirasiz, sizga dim yarashadi, ishonavering. O'tirasizdan haydaysiz, hazlik yoqi. Buni keyfini hech narsa bermaydi. Ina, ko'zpan 2,5 ming kilometr yurib turibdi, ina. Haqiqiy yurgani ina 2,5 ming kilometr, 2574 kilometr, 24 kilometr yurgan. Mototsikl ideal. Ishonavering. Ustani akkalasizmi, tekshirtirib ko'rasizmi, farqi yo'q. Ideal состояние da turibdi. Xullas, olasizdan haz etasiz. Keyin inon bunda nelar ham qo'yilgan, боковой lari, поворотник lari bilan qo'yilgan. O'zini боковой oddiy, простой bo'ladi. Bu ina qimmatli боковой lar ham qo'yilgan. Ularni ham inobatga olasizlar. Ish qilib нормальный tuzilgan mototsikl. Minasiz, haydaysiz, bo'ldi. Telefon подставка lar ham qo'yilgan ina. Yo'q, o'zini o'zi yo'q, aytdim-ku, bir dona siz kamiz. Hamma narsa bor, siz yo'qdan egasi yo'q. Keyin gulishtirlar ham bundan аккуратный Kawasaki, чистый original Kawasaki o'xshatib chiqarilgan gulishtirlari ajoyib законный. Motor ham sifatli motor, sattin ishlaydi, motorini вообще garantiya. Gap bo'lishi mumkin ha. Optonni vaqtida almashtirasiz, benzinni vaqtida solasiz, yaxshisidan bo'ldi, tanaba ham buzilmaydi. Asa, sog' bo'ling, boy bo'ling, bitta лайк. Na nima deyapti? Bormi og'riq? Ha, otam dedi-ku. Azim otdi bilan, kelaverasizlar. Bitta лайк.